Hurmatli obunachilarimiz, mana klientimiz якутский brilliant oldi. Yetti malika degan to'ylarga taqsin. Ajoyib narsa, olgan narsa, oltinlari, brilliantlari o'sha narsa. Brilliantlari yonib yotibdi. Tabriklaymiz, omad, umuman zo'rlarni taqish nasib etsin. Xudoyim to'ylarga tanglar. Rahmat, rahmat. Апама цепочка алып жатырмыз, апамның туған күніне. Һәм арзан, һәм ishonchli, yaxshi. Hammani shu do'konga taklif etamiz. Ishlaringizga omad. Rahmat hammaga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana klientimiz qadimgi якутский brilliant set oldi. Mana to'ylarga tang, Dilfuza. Tabriklaymiz, undan ham zo'rlarni aytirsin, omad o'zida bersin. Yana qadimgi soyuz soat. Mana qizlarni da подарка etdi. 3300 mingga komplekt oldi. Sofizar brendidan. Ya'ni российский oltinlar. Ana ay qizim, bundan zo'rlarni taqish nasib etsin. Ko'rsating. Мына Yıldız kızımızın altın magazinine kelib arzon qilib berdi. Azonda uchurt yetmay ketdim. Обед dan keyin keldim. Keling hammangiz oltinga. Shu yana men 4 yilli shu Yulduz singlimni klientiman. 15 yil, 16 yildan beri shu kelib shundan xarid etaman. Xudoyim ishlarini omad, bundan ham yaxshi bo'lib ketgay. Rahmat katta. Klientimizga итальянский золото da sovg'a oldilar. Zirak. Bundan ham zo'rlarni aytirsin. Ay qizim, tabriklaymiz. To'ylar ota qizim. Rahmat. Ularni ajoyib olgansan. Yaxshi omading bersin. Mana obunachilarimiz сестра larni цепочка oldi. Российский kardinal Mona Lisa to'ylarga taqsin, подарка ga oldilar klientimiz. Bundan ham zo'rni aytirsin. Ikki сестра sini oldi. Ana omad izlab bersin. Kelib tursanglar.